Qadim zamonlarda baland tog'lar va cheksiz o'rmonlar orasida joylashgan Nuriston degan go'zal shohlik bor edi. Bu yurtni adolatli va dono podsho boshqarar, xalq tinch totuv yashardi. Podshoning eng katta boyligi esa yagona o'g'li, aqlli va mehribon shahzoda Elnur edi. Elnur yosh bo'lsa ham xalq dardini tushunardi. U kambag'allarga yordam berardi, bolalar bilan o'ynar, oqsoqollardan hikmatli so'zlar o'rganardi. Shuning uchun ham uni hamma yaxshi ko'rar edi. Bir kuni shohlikda katta bayram bo'lib o'tdi. Kechasi osmonda yulduzlar porlab, saroyda kuy-qo'shiqlar yangrardi. Ammo aynan o'sha kecha sirli bir voqea yuz berdi. Tong otganda saroyda shovqin ko'tarildi. Shahzoda yo'q degan ovozlar yangray boshladi. Shahzodani xonasi bo'm-bo'sh, deraza ochiq, ammo hech qanday iz yo'q edi. Podsho yuragini ushlab qoldi. Ona Malika esa ko'z yosh to'ka boshladi. Butun shohlik Elnurni izlashga tushdi, lekin na tog'dan, na o'rmondan, na yo'ldan darak topildi. Aslida esa o'sha kecha Elnur deraza yonida turganda sehrli oq qush paydo bo'ldi. Qush gapirar ekan: "Ey shahzoda, shohlikning kelajagi xavf ostida. Menga ergash, lekin bu yo'l mashaqqatli bo'ladi", dedi qush. Elnur qo'rqmadi. Yuragi pok bo'lgani uchun qushga ishondi va u bilan birga sehrli o'rmon sari yo'l oldi. O'rmon ichida uni 3ta sinov kutardi. Birinchi sinov qo'rquv vodiysi edi. Bu yerda odam o'zi eng katta qo'rquvini ko'rar edi. Elnur qorong'ilik va yolg'izlikni ko'rdi, ammo "Men xalqim uchun qaytishim kerak" deb oldinga yurdi. Shunda uni qo'rquv tark etdi. Ikkinchi sinov boshlandi. Aldov daryosi edi ikkinchi sinov. Daryo suvlarida yolg'on tasvirlar ko'rinardi. Shon-shuhrat, boylik, qulay hayot. Ammo Elnur ko'zini yumdi va faqat yuragi ovoziga quloq soldi. Daryo tinchlandi. Ikkinchi sinovdan sog'-salomat o'tib oldi. Uchinchi sinov boshlandi. Sabr tog'i edi. Bu tog'da faqat sabrli odamlar chiqardi. Elnur yiqildi, charchadi, ammo taslim bo'lmadi. Nihoyat cho'qqiga chiqdi. Cho'qqida uni oqqush kutib turardi. Oqqush aslida donishmand sehrgar ekan. "Sen sinovdan o'tding. Endi bilgin, shohlikni faqat toj emas, qalb boshqaradi", dedi u. Sehrgar Elnurga donolik nurini berdi va uni yana saroyga qaytardi. Shahzoda Elnur saroyga qaytgach, hamma narsa go'yo joyiga tushgandek edi. Ammo uni yuragi bezovta edi. Kechalari u tush ko'rar. Tushida o'sha oqqush yana paydo bo'lib, bir gapni takror aytar edi: "Sinovlar tugamadi, haqiqiy yo'l endi boshlanadi", degan gap takror eshitilar edi. Oradan bir necha hafta o'tgach, shohlikda g'alati voqealar boshlanib ketdi. Daladagi hosil kamaya boshladi. Quduqlarning suvi tortila boshladi. Odamlar orasida nizo chiqa boshladi. Donishmandlar buni oddiy balo emasligini anglab yetishdi. Bir kun kechasi Elnur saroy minorasida shohlikka qarab turganda uzoqdan qora tutun ko'tarilganini ko'rdi. Bu unutilgan vodiy tomondan kelardi. Qadim kitoblarda bu vodiy haqida shunday yozilgan edi: u yerda qalbni zulmatga tortuvchi kuch yashaydi. Elnur otasini oldiga borib dedi: "Ota, bu baloni men bartaraf etmasam bo'lmaydi, chunki bu meni yo'lim. Men bu yo'lda tanlanganman", dedi. Podsho og'ir xo'rsindi, ammo o'g'lini ko'zidagi qat'iyatni ko'rib rozi bo'ldi. Bu safarga Elnur yolg'iz ketmadi. U bilan birga jasur qo'riqchi, qilichi o'tkir, yuragi toza yigit, lola aqlli qiz
ziyrak, qadim yozuvlarni o'qiy olardi. Uchqur tulpor, uzoq yo'llarni biladigan sodiq ot edi. Ular uchovlon yo'lga chiqishdi. Vodiyga yetganda havo sovuq va og'ir edi. Daraxtlar qiyshaygan, qushlar sayramasdi. Bu yerda odamlarning yuragiga shubha tez kirib borardi. To'satdan ularni oldiga zulmat hukmdori Qoraxon paydo bo'ldi. Uning ovozi sovuq edi. "Ey shahzoda, nega kelganingni bilasanmi?" dedi Elnurga. "Chunki seni qalbing nurli, men esa ana shu nurni o'chirmoqchiman", dedi. Qoraxon har biriga vasvasa qildi. Jasur qo'riqchiga cheksiz kuch bilan, Lolaga cheksiz bilim bilan, Elnurga abadiy podsholik bilan. Hammalari o'z hushlarini yo'qotishdi. Nima qilishayotganlarini bilishmas edi. Shunda Elnurni ko'z oldiga haligi oqqush ko'rindi. Oqqush Elnurga "Xalqingni o'yla, xalqingni esdan chiqarma" der edi. Shunda Elnur o'ziga keldi. Kuch ham, bilim ham, toj ham agar xalq uchun bo'lmasa, zulmatdir, dedi Qoraxonga. Shu so'zlar bilan Elnurning ko'ksidagi donolik nuri porlab ketdi. Nur Qoraxonni qamrab oldi va u tutun kabi yo'q bo'lib ketdi. Zulmat yo'qolishi bilan vodiy yashnab ketdi. Suvlar qaytdi, qushlar uchib keldi. Shohlik balodan qutqarildi. Elnur saroyga qaytgach, xalq uni yanada sevdi, yanada unga ishonch bildirdi, yanada u bilan uni yo'lidan yurdi.